Шамаге салам, достар. Бүгін сіздер білен біз инновацион оқу маркезі дата. Хазыр яңгі ел арфасы. Шының үчін сіз мөдзәві киноларыны, қарқыл ғайроадды киноларыны күтішінгіз ана. Hello, Peter. Бұндай кинолар ісі адатты виртуал шәкелді болады. Бүгін сіздер білен біз, тақымен қылген болсаңыз керек, VR ko'zoynaklar, ya'ni virtual boyitilgan ko'zoynaklar haqida gaplashamiz. Qani, ketdik. Virtual dunyo tarixiga keladigan bo'lsak, 1962-yilda Morton Heilig o'zining eng birinchi virtual boyitilgan prototipini ko'rsatadi. Bu sensorli prototipning nomi esa Sensorama deb nomlangan edi. Albatta g'alati nom. Bu so'zning ma'nosini biladiganlar uni kommentariyada yozib qoldirishi mumkin. Shundan keyin virtual olam yanada boyidi va ularni ko'rish uchun virtual ko'zoynaklar, ya'ni VR ko'zoynaklar yaratildi. Bugun mana shular haqida gaplashamiz. Eng birinchi ko'zoynagimizni otamiz. Qani, ketdik. Birinchisi 4-tasi va 5-tasi. Mana shunday virtual ko'zoynaklar. Data o'quv markazida bunday ko'zoynaklar juda ham ko'p. Biz bor yo'g'i mana shulardan 5-tasini olib, sizga ko'rsatishga qaror qildik. Qani, ochishdan boshlaymiz. Ko'rinamki, rasmlarga e'tibor bergan bo'lsangiz, bu VR ko'zoynaklar ichida 2 xil shakldagi VR ko'zoynaklar bor, lekin ularning bajaradigan vazifasi deyarli bir xil. Hozir ularni ochib, ularning shaklidagi farqlari yoki tuzilishidagi ba'zi bir farqlarni ko'rib ketamiz. Qani, ketdik. Birinchisidan boshlaymiz. O'ng chap, o'ng. O'ngdan boshlaymiz. Birinchisi VR Nikon Virtual Reality Glasses, ya'ni virtual reallikka asoslangan ko'z oynaklar. Xo'p, bu bizga nimalarni va'da beryapti? Xo'p, ingliz tili uchlar yaqinroq kelib o'tiramiz, chunki bu yog'iga faqat ingliz tilida o'qiymiz. HD Resin Spherical Lens Diameter 40 mm. Hozir buning ichida linza bor, uning diametri 40 mm ga teng ekan. Field of view 90-100 градус. Ya'ni buning ko'rish burchagi 90 градусдан 100 градусгача bo'lar ekan. Bu degani, siz uni ko'zingizga taqqaningizdan keyin faqatgina 90 va 100 градус oralig'idagi masofani ko'ra olasiz. Ya'ni boshingizni tepaga qaratmaguningizcha bu orada bu tepalikdan yuqorisini ko'ra olmaysiz yoki pastga qaratmaguningizcha bu balandlikdan yuqorini yoki pastini ko'ra olmaysiz degani. IPD adjustable 60-70 mm, ya'ni ko'z oralig'ini bu oddiy holat, misol uchun yosh bolalarning ko'z oralig'i yaqinroq bo'ladi. Kattalarning ko'z oralig'i esa uzoqroq bo'lishi mumkin. Ya'ni ko'z oralig'i masofasini ham o'zgartirish, to'g'irlash mumkin ekan. Demak, kadrlarni to'g'irlash millimetri bor ekan bu yerda, ya'ni bir ko'zingiz uchun boshqacha kadrni ko'rsatishingiz, ya'ni hammada zreniya bo'ladi. Mana shu zreniyani balandligi har xil bo'ladi, darajasi har xil bo'ladi. Ya'ni siz zreniya darajangizga qarab ham bularni o'zgartirishingiz, ya'ni alohida ko'zlar uchun to'g'irlashingiz mumkin bo'lar ekan. G'alati eshitiladi, lekin aynan mana shunday. Xo'p, compatible with all smartphones, ya'ni barcha smartfonlar bilan ishlaydi, ammo afsuski iPhone'lar uchun emas bu VR ko'zoynaklar. Chunki buni allaqachon sinab ko'rdik. iPhone egalari xafa bo'lmaymiz. Suitable to glasses wearing, agar siz ko'zoynak taqadigan bo'lsangiz, siz ham bemalol bu VR ko'zoynakni ko'zoynak ustidan ham taqishingiz mumkin ekan. ABS plastikdan qilingan. ABS plastikni o'tgan safar aytib o'tgan edik. ABS plastik bu qattiq plastik, PLA bo'lsa bu yumshoq plastik edi. Xo'p, ketdik. Endi VR-ni ichini ochib ko'ramiz, qanaqa ekan. Rasmda ko'rsatilgani bo'yicha bu mana shunday VR bo'lishi kerak. Hozir uni ochib ko'ramiz. Samolyotdagi qora quti qanday vazifani bajaradi? Biladiganlar kommentariyada yozib qoldiramiz. Bilmaydiganlar kommentariyada so'rab qoldiramiz. VR-dan ham qiziqroq narsa bor ekan bu yerda. Asab tinchlantiradigan narsa, hozir kunda hammaga kerak. O'tiraveradigan narsa. Va albatta instruksiya. Virtual glasses Nikon, ya'ni VR Nikon ko'zoynaklari. Yoki bo'lmasa virtual ko'zoynaklari Nikonniki. Xo'p, ketdik. Buning boya aytilganidek vazni unchalik ham og'ir emas. Bor yo'g'i 415 gram turadi. Boshingizga taqayotgan paytingizda sizga shunaqa udobstva qilishgan, ya'ni lipochkalar bilan boshingiz razmeriga qarab buni to'g'irlashingiz mumkin. Uch tarafdan ham qadr berilgan. Bu boshingizda qattiqqina turadi. Ya'ni siz virtual realness ichida yurgan paytingizda qo'rqib ketsangiz, boshqa qilsangiz, bu boshingizdan uchib ketmasligi uchun.
Хоп, кенгиса. Наушниклары бар. Наушниклары хам оз джойны узгатыршы мүмкін. Подушка да кылинген, юмшоккына. Овоз унча-мунчага отказмайды. Мана бу джойда линзалары көрсатылген. Сіз линзаларыны көз оралығына узгатыршыңыз мүмкін. Бай айткенімдек, оз маңызге қарап ва кадр оралығыны хам узгатыршыңыз мүмкін. Яны телефон білан оралық масафасын хам узгатыршыңыз мүмкін болады. Хар бір көзіңізге маслаштырып. Сіздің юзіңіз қаттық пластикке тегіп тұрмасығы үчін, юз үчін хам арашындай подушечка қылинген. Хоп, енді бұны очып көріміз. Ха, айткенче, бұны үстке қабығыны олышыңыз мүмкін. Бұ айнан манашу VR көзайныкті. Яны, сіз бұны олып көйедіген болсаңыз, кадр янаям реал рок боп көрінады. А бұны жойге магнитті оддегені орнатылады, жойге қайтарып көйсәңіз. Бошқа жойларге сіз, әгер қорайғын қонады отырген, пасыр қылың, әгер сіз қорайғын қонады отырып сіз, бұны олдыңыз, свет көрініп тұрады, яны, ярғылық ташқадыға шығып тұрады, яна қам реал рок болады. Әгер сіз қорайғын қонады отырып, ұмасын, ешкім көршін қоқыламасаңыз, болығы ек қоясыз, сізді ешкім топалмайды қорайғын қонады. Хоп, оддегені очылады. Ikkita chekkalarida magnit, a bu yerda esa maxsus plastikdan o'zlari qilishgan, ochilib yopilishi uchun juda ham mustahkam. Shunday ko'zoynaklar bor, VR. Ular faqatgina magnit bilan ushlab turiladi. Bu esa unchalik ham xavfsiz emas, chunki magnitlarni har doim ham kuchi yetavermaydi telefonlarni ushlab turishga. Yoki bo'lmasa, siz qo'rqib ketgan paytingizdagi silkinishga bardosh berishga ham magnitlarning kuchi yetmasligi mumkin. Bu yerda naushnik ulanadigan joyi bor. iPhone egalari xafa bo'lmaymiz. Chunki buni iPhone'ga ulashning iloji yo'q. Bu VR ko'zoynakni Android foydalanuvchilari mazza qilib ishlatishlari mumkin. Yana orqasiga qaytarib qo'yaverasiz. Mana shu joyga telefon o'rnatiladi. Uni yopib, mazza qilib o'zingizning virtual olamingizda sayohat qilishingiz mumkin bo'ladi. Birinchi ko'zoynagimiz ketdi. Endi ikkinchisini ochib ko'ramiz. Bunisini rasmda ko'rsatilgandek xuddi mana shunday chiqishi kerak. Hozir buni ichini ochib tekshirib ko'ramiz. Buni faqatgina grammida farqi bor ekan. Bu ko'zoynak 5 grammga og'irroq ekan. Menimcha bu hech qanday ma'no anglatmaydi. Biz darsga davom etamiz. Ochib ko'ramiz. Xuddi mana shunday virtual ko'zoynak. Umumiy hisobda farqi deyarli yo'q. Faqatgina old ko'rinishda farqi bor. Agar sotib olganingizda qaysi birini olgan bo'lardingiz? Shaxsan men bunisini olgan bo'lardim, chunki buning olinishi biroz qiyinroq ekan. Bu aytganimdek, bu ham virtual realnessda yanada yorqinroq, yanada zo'rroq qilib ko'rsatadi yoki buni joyiga oddigina, osongina o'rnatib qo'yishingiz mumkin. Teglarda tajibar mavjud, sizga bu mishka vazifasini bajarib beradi. Optika linzalari ichki qismida ikkita ikkitadan qilib o'rnatilgan. Ovoz o'zgartirish uchun yoki bo'lmasa bir playlistdan boshqa playlistga o'tish uchun touch buttonlar ham berilgan. Bu VR ko'zoynakni yechmasdan turib, ya'ni telefoningizni VR ichidan olmasdan turib, unda boshqa amallarni bajarishingizga yordam beradi. Endi bu VR ko'zoynakning qanday ishlashini amalda ko'ramiz. Bizga xalaqit berayotgan so'zdagi narsalarni biroz chetga olib turamiz. Ketdik. Xo'p, telefonimizni olamiz. Android bo'lishi kerak. Ekranni ochib, naushnik joyini ulaymiz. YouTube'ga kirib, VR uchun mos bo'lgan xohlagan videoingizni olishingiz va uni bemalol ko'rishingiz mumkin. Xo'p, bizga kerak bo'lgan videoni topdik. Endi uni telefon turadigan joyi bor, uni tagiga emas, ustiga qo'yish kerak. Endi ko'zoynakni yopamiz. Mustahkam qilib yopildi. Endi uni sinab ko'rish vaqti keldi. Telefon VR ko'zoynak ichida bo'lsa ham, hozir men sizga buning qanday ko'rinishini ko'rsatib bera olmayman. Siz mana shu video orqali uni ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Hozir buni kiyib ko'ramiz. Qizlarga yoqmasligi aniq, chunki ularning sochlari buzilib ketadi, o'g'il bolalar bir deganda kiyib ishlataverishlari mumkin. Ketdik. Xo'p. 410 gram bo'lishiga qaramasdan, bu biroz og'irlik qiladi, chunki telefon vaznini ham hisobga olish kerak ekan. Xo'p, mana VR ko'zoynaklar haqida barcha ma'lumotlarga bugun ega bo'ldik. Virtual olamga biroz sayohat qilib,
mana shunday yangi sovg'alar borligini ham bilib oldik. Agar sizga bizning bu sonimiz yoqqan bo'lsa, keyingi sonimizda nima haqida gapirishimiz kerakligini bizga aytsangiz, biz albatta ular haqida ma'lumot beramiz. Siz bilan innovatsion o'quv markazi Data edi. Xayr, salomat bo'ling.